Assalomu alaykum. Kanalimizni bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi mavzuyimiz tana harorati, normal tana harorati va ushbu tana haroratini boshqarish mexanizmlariga bag'ishlangan bo'ladi. Normal tana harorati nisbiy tushuncha bo'lib, u o'ziga 4 ta faktorni oladi va u turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Birinchisi bu yosh faktori. İkincisi cins. Üçüncüsü tana hararatı ölçen edigen joy. Ve tana hararatı ölçen edigen vaxt. Şuradan birinci punktimizga keladigan bo'lsa, bemorlarni yoki insonlarni yoshi kattalashgan sari ularni tana harorati biroz pasayish holatlarini kuzatishimiz mumkin. Jinsga keladigan bo'lsa, ayollarda hayz siklini turli fazalariga qarab ularda tana haroratini o'zgarib borishi, ularda bazal temperaturani o'lchash degan tushuncha bor, ko'rsatkich. O'shanga qarab bazal haroratni o'zgarishiga kabi o'zgarishlar bo'ladi. Keyingisi qalqonsimon bezi bilan bo'ladigan patologiyalarda ham tana haroratini o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Keyingisi tana haroratini o'lchanadigan joy, tana haroratini to'rt xil joyda o'lchashimiz mumkin. Birinchisi bu aral tana haroratini o'lchash. Bu yerda tana harorati 35 gradusdan 37,5 gradusgacha o'zgarib turishi mumkin. Keyingi tana haroratini o'lchashimiz mumkin bo'lgan joy bu quloq kanali. Quloq kanalida o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Quloq kanalida normal tana harorati 35,5'dan 38 gradusgacha bo'lishi mumkin. Keyingi tana haroratini o'lchashimiz mumkin bo'lgan joy bu barchamizga ma'lum bo'lgan qo'ltiq osti sohasi hisoblanadi. Qo'ltiq osti sohasida tana harorati 36,5 gradusdan 37,5 gradusgacha bo'lishi mumkin normada. Ve en songi tana haroratini o'lchagan joyimiz bu to'g'ri ichakdagi tana haroratini o'lchash hisoblanadi. To'g'ri ichakdagi tana harorati og'iz bo'shligidagi tana haroratidan 0,5 gradusga yuqori bo'lishi mumkin. 35,5 bo'lsa 38 gradusgacha yetishi mumkin. Mana ko'rib turganimizdek, oddiygina tana harorati biz tana haroratini o'lchaydigan joylarimizni yosh, jinsga qarab turlicha bo'lishi mumkin. Yana bitta tana haroratga ta'sir qiladigan faktor bu sutkada tana harorati o'lchanadigan vaqt, ya'ni ertalab uyqudan oldin tana harorati eng minimal ko'rsatkichi, kechki payt soat 17-18 atrofida kun davomidagi eng maksimal ko'rsatkichi egallaydi. Tana harorati normasi to'g'risida tushunchaga ega bo'lganimizdan keyin endi tana haroratini boshqaruvchi markazga to'xtalib o'tsak, tana haroratini boshqaradigan markaz bosh miyada gipotalamusda joylashgan bo'ladi. Gipotalamusda joylashgan bo'ladi va bu yerda o'rtacha 37 gradusni tashkil qiladi. Sirada bevosita nega 37 gradus, nega tana haroratini doimiy ushlab turish kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Bu savolning javobi bizani organizmimizda turli xil modda almashinuv jarayonlari davomida fermentlar ishtirokida ketadi va ushbu fermentlarni faolligini ushlab turish uchun, ushbu fermentlar o'zini ta'sirini ko'rsatish uchun ularga optimal tana harorati kerak bo'ladi. Bu tana harorati bo'lsa, shu 37 gradus darajasida bo'ladi. Va gipotalamus organizmdagi tana harorati davomiyligini ikkita asosiy jarayonni boshqarish orqali amalga oshiradi. Bu qaysi jarayonlar?
Birinchisi bu tarozi pallasiga o'xshab tasavvur qiladigan bo'lsak. Birinchisi issiqlikni ishlab chiqarish bo'lsa. Chiqarish. İkinci jarayon bo'lsa issiqlikni organizmdan tashqariga chiqarish. Tashqariga chiqarish. Ya'ni shu ikki jarayonni o'zaro mutanosiblashtirib turish orqali gipotalamus tana harorati davomiyligini bir maromda ushlab turadi. Tashqi muhit omillari o'zgarganda, ya'ni tashqi muhit harorati sovib ketgan paytda teride joylashgan maxsus termoreseptorli tashqi muhit harorati haqidagi ma'lumotni bosh miyadagi neyronlarga va gipotalamusdagi markazlarga uzatadi va bu markaz issiqlik ishlab chiqarishni oshirish va issiqlik tashqariga chiqarishni kamaytirish yo'li orqali organizmdagi issiqlikka miqdorini oshiradi. Bunda qanaqa biologik jarayonlar yuzaga keladi? Ya'ni tashqaridagi temperatura pastga tushib ketganda birinchi yo'lga tushadigan, ishga tushadigan mexanizm bu qon tomirlarini torayish hisoblanadi. Ya'ni qon tomirli periferik joylashgan qon tomirlar toraygan holatga o'tadi. Shu sababli qishda oyoqni uchida, qo'llarni uchida, quloqlarda yoki burunni uchida muzlashlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qon aylanish markazlashadi, periferiyadagi qon tomirlarni torayishini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi bo'ladigan biologik jarayon bo'lsa, bu mushaklardagi titroq jarayon, ya'ni mushaklardagi tolili mayda qisqarishlar hisobiga issiqlik ishlab chiqarish jarayoni ortadi va organizm o'zini isitadi va bu holatga bizi olifta sovuq qotmaydi, olifta qaltiraydi degan o'zbek xalq maqolini misol qilib keltirishimiz mumkin. Endi navbatdagi holatni ko'rib chiqsak, ya'ni tashqi muhit harorati ortganda qanaqa jarayonlar yuzaga keladi? Ya'ni yoz chillasi, issiq paytda organizmda qanaqangi jarayonlar ishga tushadi? Xuddi hozir aytib o'tganimizdek, qon tomirlarini konstriksiyasiga qarama-qarshi bo'lgan jarayon, ya'ni qon tomirlarini kengayishi, ya'ni dilatatsiyasi yuzaga keladi. Shu sababli ko'chada issiqda qolib ketgan odamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, ular qizarib ketadi. Ya'ni ter ostida joylashgan anaqa qon tomirlar kengayadi va organizmdan issiqlik ajralishi kuchayadi. Bundan tashqari, organizmda issiqlikni chiqaruvchi uchta asosiy yo'l ishga tushadi. Organizmdan issiqlikni tashqariga chiqaruvchi uchta asosiy yo'llar qaysilar? Birinchisi bu radiatsiya yo'li. Radiatsiya yo'li. Bu qanday amalga oshadi? Agar hammanglar kinolarda yoki ilmiy передачаларда ko'rgan bo'lsanglar, hayvonlarga bag'ishlangan, ularni infraqizil kameralar yordamida ko'rishganda har bitta issiqqonli tirik mavjudotlar o'zidan infraqizil nur, ya'ni radiatsiya chiqarib turishi aniqlangan va shu yo'l orqali organizm o'zidan issiqlik chiqaradi. Ikkinchi issiqlikni chiqarish yo'li bu konduksiya yo'li hisoblanadi. Konduksiya yo'li. Agar sizlar biror bir muzdek jismni qo'lingizga olib, biroz vaqt ushlab turadigan bo'lsanglar, sizlarning tana haroratingiz ushbu muzdek jismga o'tadi va ozgina vaqt o'tgandan keyin bular issiq holatda oladi. Bu konduksiya usuli, ya'ni bevosita kontakt yo'li orqali issiqlikni o'tkazish metodi hisoblanadi. Ushbu usuldan tibbiyotda keng foydalanadi, ya'ni reanimatsiyada yoki isitmasi juda ham yuqoriga ko'tarilib ketib qolgan bemorlarda maxsus yax solingan idishlarni bemorlarni qo'ltiq osti sohasiga yoki chov sohasiga qo'yib turib, ularni tana haroratini tushirishda foydalaniladi. Va uchinchi hamda eng samarali bo'lgan usullardan biri bu
terlash usuli hisoblanadi. Terlatish usuli. Ya'ni ter hujayra terining ustida maxsus ter bezlari ishlab chiqargan ter suyuqligini bog'lanib ketishi orqali, ya'ni har bitta chiqqan ter suyuqligi bog'langanda o'zi bilan ma'lum bir energiyani olib chiqib ketadi va shu sababli terlash eng effektiv usullardan biri hisoblanadi. Va yoz chillasi paytida issiqlik ajratish usuli asosan terlash usuli orqali organizmdan issiqlikni yo'qotilishiga olib keladi. Ushbu terlash holatini sizlar o'zingizlarni tanishlaringizda, yaqinlaringizda eshitishingiz mumkin. Ya'ni ular jismoniy nagruzka davomida o'zini ustiga turli xil olimpikalar yoki stretchlarni bog'lab mashq qilishadi. Sizlar ushbu tanishingizga yoki qarindoshingizga bemalol aytishingiz mumkin. Shu olimpikani kiyib shug'ullanish yoki stretchni o'ylab aylantirib shug'ullanish samarasizligini, chunki bu holatda faqatgina teri orqali terni ajralishini ko'rishimiz mumkin, lekin ushbu ter bog'lamagandan keyin, o'zidan ma'lum bir energiyani olib chiqib ketmagandan keyin organizmda hech qanaqangi vest yo'qotish jarayoni bo'lmaydi. Faqatgina organizmdan suv chiqib ketadi. Ozish uchun bo'lsa maxsus yog' yonadigan, ya'ni yog'larni bitta oksidlanish jarayoni ketishi kerak bo'ladi. Va yana bitta qiziqarli fakt, kuchuklarga e'tibor bergan bo'lsangiz yoki qiziqib o'qib ko'rsangiz, ularda terisida ter bezlari joylashmagan va shu sababli ular tilini tashqariga chiqarib va ushbu teri tilini yuzasida joylashgan suyuqlikni bug'latish hisobiga organizmni sovutadi. Agar yugurib kelgan kuchuklarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ular har doim tilini tashqariga chiqarib oladi. Barchaga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Ushbu video davomida o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni hamda yangi ma'lumotlarni oldingiz degan umiddaman. Agar savollar, sizlarni qiziqtirgan takliflar, talablar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Ushbu videoga like bosishni hamda podpiska qilishni unutmanglar.